Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Sharqiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning tashqi ishlar vazirlari kengashi tadbirlarida ishtirok etish uchun mamlakatimizga kelgan Xitoy Xalq Respublikasi davlat kengashi a'zosi tashqi ishlar vaziri Van Yi boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi har tomonlama strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash va ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlash istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Jumladan, Shanghay hamkorlik tashkilotining bo'lajak Samarqand sammiti kun tartibi ko'rib chiqildi. Uchrashuv avvalida Xitoy tashqi ishlar vaziri davlatimiz rahbariga Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Xitoy tomoni tobora yuqori sur'at bilan rivojlanayotgan ikki tomonlama munosabatlarning bugungi darajasini yuksak baholayotgani qayd etildi. Yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan siyosiy yangilanishlar va ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar to'liq qo'llab-quvvatlanayotgani ta'kidlandi. Aytish joizki, Xitoy an'anaviy ravishda mamlakatimizning yetakchi va ishonchli hamkorlaridan biridir. Savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik jadal rivojlanmoqda. Joriy yil boshidan o'zaro savdo hajmi 35% oshdi. Yil yakunida tovar ayirboshlash ko'rsatkichlari 10 milliard dollarga yaqinlashishi kutilmoqda. Xitoy kompaniyalari va bank institutlari ishtirokida sanoat kooperatsiyasi va infratuzilmani modern zatsa qilish bo'yicha qator yirik investitsiya loyihalari amalga oshirilmoqda. Keyingi yillarda O'zbekiston iqtisodiyotiga yo'naltirilgan investitsiyalar hajmi 10 milliard dollardan oshdi. Mamlakatimiz yetakchisi o'zaro manfaatli hamkorlikni, eng avvalo kambag'allikka qarshi kurashish, qishloq xo'jaligi va sanoat mahsulotlarini eksport qilish, innovatsiyalarni joriy etish, muqobil energetika, bulutli texnologiyalar, IT kabi va boshqa yo'nalishlarda tubdan kengaytirish uchun imkoniyatlar mavjudligini alohida qayd etdi. Gumanitar shu jumladan ta'lim va sog'liqni saqlash, vaksinalar ishlab chiqarish va ixtisoslashtirilgan tibbiyot muassasalarini tashkil etish borasidagi almashinuv dasturlarini ilgari surishga muhim e'tibor qaratildi. Strategik mintaqaviy loyihalarni eng avvalo Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston va Termiz, Mozori Sharif, Qobul, Peshovar temir yo'llari loyihalarini tayyorlash hamda amalga oshirishni jadallashtirish bilan bog'liq masalalar alohida ko'rib chiqildi. Uchrashuvda Afg'onistonning tinch taraqqiyoti va iqtisodiy tiklanishiga amaliy ko'maklashish borasidagi o'zaro sa'y-harakatlar qo'llab-quvvatlandi. Xitoy delegatsiyasi kuni kecha shu masalalarga bag'ishlab o'tkazilgan Toshkent konferensiyasining samarali natijalarini yuqori baholadi. Janob prezident bilan juda mazmunli uchrashuv bo'lib o'tdi. Bungacha tashqi ishlar vazirligida samarali muzokaralar o'tkazildi. Biz kun tartibidagi barcha masalalar bo'yicha kelishuvlarga erishdik. Birinchidan, diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligini nishonlash doirasida biz Xitoy-O'zbekiston hamkorligini yangi bosqichga ko'tarish, ikki tomonlama sheriklikni yanada rivojlantirishning yangi maqsad va yo'nalishlarini belgilab oldik. Ikkinchidan, har ikki tomon bir-birini o'zaro qo'llab-quvvatlashga tayyorligi yana bir bor tasdiqlandi. Mamlakatingizning yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini amalga oshirish borasidagi sa'y-harakatlarini bundan keyin ham qo'llab-quvvatlaymiz. Biz O'zbekistonning rais Si Szinpinning global rivojlanish va xavfsizlik bo'yicha tashabbusini qo'llab-quvvatlayotganidan ham mamnunmiz. Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li loyihasini amalga oshirish vaqti keldi deb hisoblaymiz. Buning uchun zarur barcha sharoitlar mavjud. Kelgusida texnik iqtisodiy asoslar bo'yicha ishlarni tezlashtirish, shuningdek, tegishli uch tomonlama hujjatni o'z vaqtida imzolash biz uchun muhim. Shuningdek, hozirgi murakkab sharoitga qaramasdan ikki tomonlama savdo hajmining tobora o'sib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidlaymiz. Savdo bo'yicha hamkorligimizning keng istiqbollariga chuqur ishonch bilan qaraymiz va ikki tomonlama savdo aylanmasini imkon qadar tezroq 10 milliard dollarga yetkazish vazifasini amalga oshirishga harakat qilamiz. Shuningdek, investitsiyaviy hamkorlik bo'yicha ishchi guruh doirasida qo'shma loyihalarni kelishgan holda ko'rib chiqib, ularni amalga oshirishga tayyormiz. Kambag'allikni qisqartirish borasida hamkorlikni kengaytirishdan manfaatdormiz. Ushbu sohada hamkorlik bo'yicha hukumatlararo qo'mita tarkibida kichik qo'mita tuzishga tayyormiz. Xitoy O'zbekistonning ishonchli do'sti sifatida bundan buyon ham aholi farovonligini oshirishga o'z hissasini qo'shishga tayyor. Shuningdek, uchrashuvda joriy yilning sentyabr oyida Shanghay hamkorlik tashkilotining bo'lajak Samarqand sammiti muvaffaqiyatli o'tishi uchun umumiy sa'y-harakatlarni amalga oshirishga kelishib oldik.